Osman. Tohtar. Hay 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 birader. Bu nima qiliq? Bu nima qiliq? Aybuzda. Nima qildi aybuzda bo'lsa? Axir bu ayol-ku. Ayol, ayol kishini urib bo'ladimi? Ha? Ha, qanaqa odamsiz? Bu o'zbekchilikka to'g'ri keladimi? Ha? Uyat. Uyat, uyat. Ay ay yu. Sharmanda qildingiz odamni. Erkak kishi ayol kishini uradimi? Ha? Ayol kishiga bugun mehr kerak, muhabbat kerak, bilasizmi shuni? Agar ja gapingizga kirmasa, undan ko'ra ustiga xotin oling, bundan ortiq jazo bo'lmaydi, do'stim. Oh, bekorlarni beshtasini yeyapsiz, xo'pmi? Sizga kim qo'yibdi er-xotin o'rtasiga aralashishni? Ajonisi, quloq solmang bu kishiga. Uring, ko'yningizga siqqani cho'ring. Bunu urushamaz, tepishim kerak ekan. Uring do'stlar, uring. Uring. Keping birodar, keping. Zarba. Ni aprikot qiling do'stim. Ligini taqillatib, cho'ntagimni shaqillatib, ketib qolding laqillatib, ishlovsam o'zulmiya. Ey. Yo'q. Yaxki. Nima? Ha, san. Yaxki. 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 Boring ich kann. Wo ist das? Und ja, mein Gebirge. Wollte. Tschüss. Pass. Ja, wollte ich das, Bogen? Tisch nicht, Bogen? Stack, bitte, wollte ich das? Ja, ich will immer. Ich schau dir doch wieder mal. Geht es zusammen? Ja, geht nicht mehr. Mach, nehm ich ab, der Bogen. Hopp. Hör, geht es zusammen. Hopp. Ukam. Opretchka. Oga. Baqki. Baqki. Kim? Bo'pti. Ketaver ukam. Ketaver. Bo'pti. Beraman deb kutib turaman dedim koki. Ya. Ketaver ukam. Qornim og'rib qoldi. Keyin gaplashamiz. Keyin safar ko'rishamiz. Bo'pti. Davay. Men roziman. Bor. Hey, opretchka. U. Qog'ozing yo'q. Yo'q. Ha, bo'pti, mayli. Instagram. Nima deyman? Yangi chiqqan Vaynerman. Ishmiman, chakiman. Qizlar bilan yurmayman. Gapri. Nima dey? Nimalar haqida o'ylayapsiz? O'sha. Siz o'ylayotgan narsalarni men ham o'ylayapman-da. Nima? Uyalmaysizmi to'ydan oldin shunaqa narsalarni o'ylashga? Tavba qildim-e. Nima bo'ldi hozirgi yigitlarga? Mani yorim qurtoy, qurtoy osmondagim voy boy, voy boy. Siqilib ketdim. Xotinam jonga tegdi. Gapiraveradi, gapiraveradi. Miyani qatig'im chiqadi. Bormi? Vohima qilaman, vohima qilaman. Nima bo'ladi endi? Oppa! Nima? Bu odam yoqasa kiraverasan? Nima qo'rqasan? Kimsan sen? Kimga o'xshayapman? Jimmisan. Hada. Qarasam, xayol surib o'tirsam meni o'ylab. Keldim mana. Tilagingni, tila. Nima noliysan, butam? Muammolar ko'p. Birinchi tilagim. Hop. Menga mana shu yerdan Atlantidagacha ko'prik yasab ber. Ha. Atlantidagacha. Sen ishing joydan? Nima qilasan ko'prikni? Ketaman bu yerlardan. Siqilib ketdim. Oy, baraka topgur bunda bir keraklimni bir realni narsalardan so'rasang bo'lmaydimi? Buni o'zingga kerakli narsalardan so'ra. Bor. Hop. Shu juda katta tilagim bor-da, mana shu butun yer yuzidagi ayollarni chakagini yo'q. To'xta. Vohima qilma. Qaytadan aytdim-da, nima deding? Va butun ayollar nima? Butun yer yuzidagi ayollarni chakagini yopib qo'ygan. Gapirmasin. Gapirmasin. Ha. Anaqa. Nima deydi?
diqqatli ko'prik qurish kerak edi. Atlantidada. Mashina. Bu yaxshi shu ko'prikni qura qolay. Nima deb? Tog'da 14 kun ertalab chiqib ketsak. Abet kecha yetib boramiz. Ya, bayaqa borguningizcha abet bo'ladi. Shuni ham hisobini oling. Qana mashinaga ketamiz. O'sha Moskvich 41. Taksiz bormi? Hech kim yo'q-ku bab. Uryapti, aytdim qarang. E'tibor bermayman. Nima qilamiz shunda? Nima ovqat qilamiz? Mayli. Kecha 7 shashlik qilamiz. Shashlik qilamiz. Qiz bolam uryapti, aka. Yoshlanishi yana. Hop, shuni ajratib kelaylik. Keyin gaplashamiz. Yuring. Nima kerak edi? Mana rejani hal qilaylik. Bormaysizmi? Yo'q, men o'zim borib kelaman. Yo'q, madam. Hozir kelaman, to'g'ri turing. Yo'q, madami. Yo'q, aralashmang yoshlarning ichiga. Nechi bo'l, siqilma ukam. Erkak ishda har xil narsalar bo'ladi, voqealar endi. Situatsiyada endi bu, nima deysan? Aytdim-ku senga, aralashma. Oryaptimi? Qayerdan bilibman yer ekanligini. Ay xotinni urushi, takanoma urushi. Zeynim, tinchlikmi, mazasi yo'qmi? Nimaga indamay o'tiribsiz? Oyim begona erkaklar bilan gaplashmaga degandi. Ha? Shakar yorim noz etma, jonimga ozor berma. Ishtadimmi? Tosh boshmi bir nima otsak bo'lmaydimi? Yo'q, ey, nima deyapsiz? Hozir tosh otsangiz battar qo'rqib tepaga chiqib ketib qoladi. O'zi zo'rga turibdi, eng uchida turibdi deyarli. Qo'ying. Buni ko'ra, oy, tusha qoling, yo. Tushmayman. Ilon dolligi tushmayman pastga. Tushdimman senga. Hammaga sharmanda qilmasdan tushdimman senga. Tushmayman. Hay, to'pponchangiz bilan bitta oting tushib kelsan, o'zi bilmay qolsan. Ey, qarang, o'zi nima bo'lganda, tinchlikmi? Voy, ko'rmaysizmi? Xiyonat ustida ushadim boshqa ayol bilan. Aldiyapti. Ey, sizchi? Bolam pichoq, yordam kuch. Nimaga? Vertolyot top ketsin. Vertolyotda? Vertolyot top ketsin, tushunmayman pastga. Mayli, sizlarchi, undan ko'ra o'zingizlar kelishib olinglar, men. Voy! Ana internetda to'palam botgandi, shunga bora qolaman. Bo'pti, aka sizga. Assalomu alaykum, qadrli aziz muxlislar. Bugun biz siz bilan nima haqida gaplashamiz? Bugun biz siz bilan eski shaharliklar haqida gaplashamiz. Eski shaharlik insonlar haqida biz haqimizda ko'pincha ko'pchilikda noto'g'ri fikrlar bor, noto'g'ri ma'lumotlar bor. Bizni ko'pchilik qo'pol, chapqani. Okajon, okajon. Iltimos, sumka qotgandi. Uzr, qilmadim, uzr, kechirasiz. Rahmat, rahmat. Mana ko'rib turganingizdek, eski shaharliklar juda ham madaniyatli, muomalali, odobli insonlar bo'ladi. Biz haqimizda shunchaki noto'g'ri ma'lumotlar. Bo'ldi. Brat, iltimos, shuni olaylik mana shu narsani, iltimos. Xalaqit bermay tursangiz. Biz haqimizda noto'g'ri ma'lumotlar juda ko'p. Biz madaniyatli, odobli eski shahar. Mana ko'rib turibsizlar azizlar, biz xushmuomala va madaniyatli, qadrli insonlarmiz. Shuning uchun biz haqimizdagi noto'g'ri fikrlarni, eski shaharliklar haqidagi noto'g'ri fikrlarni umuman ongingizdan o'chirib
ishingizni so'rayman. Qarang, yordam beraman. Voy brat. Voy brat. Assalomu alaykum. Привет. Yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Спасибо. Хорошо, как дела? Rahmat. Bizam yaxshi. Bu o'zbekmisiz o'zi? Da. Nima unda ruscha gapiryapsiz? Я узбекский понимаю, но не могу говорить. Ага. Unda. Mani itimga o'xshar ekansiz. Смысле? Ya, demoqchimanki, u ham o'zbekchani tushunadi. Lekin gapira olmaydi-da. Ha, mayli. Vay vay bulatnoy, desan mana qarab qo'y, oshadarma haddingdan osmonda musan vay voy. Azizam, bilasizmi? Sizni uchratganimdan beri tinchimni yo'qotganman. Na ish ichimda halovat bor, bilasizmi shuni? Voy. Mani shunchalik sevib qoldingizmi? Ya, qanaqa sevib qolaman, baraka top ko'r. O'zimga orttira olmayapman. O'zimga orttira olmayapman o'zimni. Nimaga? Nimaga, nimaga? Men qovshani kechdi qarang, hozir ham ertalab soat 8 da ham popkorn yedim odam. Insof bormi, yo'qmi? Och qo'r. Borning och bo'lsa mayli. Odam deganichi yeyish uchun yashash kerak emas. Yashash uchun yeyish kerak, tushundingmi? Suv bermadingiz ku. Suv inga ham sana. Jon jon jonimni beraman. Degan va'dalar, va'dalar, va'dalar qani. Ye, ye, xormi, xormi, aka, xormi. Salomatsiz. Ye, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Qanday savollaringiz yaxshimi? Mazalaringiz sog'mi? Savollaring juda yaxshimi? Chaqinatsan? Bo'ladi, sekin. Hovlilarni bir qilaydibsiz-da. Ha, endi ko'rsanglar, bahor keldi, mana qop ketgan barglarda endi. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Chiroyli qo'ysak mehmon kelgan deb yalmaymiz. Ha, u ham. O'zing tinchmi? Tinch aka. Nima gaplar? Anaqa aka, siz rostdan Govada bo'lgansiz-ku? Ha? Miami'ga ham borgandingiz? Ha? Fransiyada, Fransiyada ham bo'lgansiz-ku, aka? Qanday bo'lgan? Tinchlikmi? Aka, anaqa bir bormoqchi edim-da men ham sayohatga. Shu qaysi birini maslahat berasiz? Qaysi biri yaxshiroq, aka? Maslahatmi? Ha. Bilasanmi, aka, to'g'risini ayting. To'g'risini ayting, to'g'risini ayting, aka. To'g'risini aytadigan bo'lsam, uchchala joyga ham kenging bilan birga borganman-da, menga hammasi bir go'rdek, bir xil bo'lgan, tushunasizmi? Minsam Jiguli, boqmadi guli, qaydasam damas, qizlarga yoqmas.